Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Ismatdin Muhammad Ali. Ne ani yo, Ali son singni imnida. Onların uriga peul serun mun bobun e trigo eso. Demak ko'rib turgandek, bugun sizlarga e hamda eso qo'shimchalarini farqi va o'zi qanaqa ma'no anglatadi, qanaqa holatda ishlatilishini atroflicha o'rganib chiqamiz. Bu videolar sizni qisqa muddatda koreys tilida mustaqil gap tuza olishingizga, tuzganda ham to'g'ri tuzishga, mustaqil test ishlaganingizda oson va e'tiborli holatlarda oson test ishlashda inshaalloh yordam beradi. Qo'llab-quvvatlang va kanalga klass bosib, demak, yaqin do'stlaringizga ushbu qo'shimchalarni qiynalayotgan bo'lsa, ulashing. Demak, darsimizni boshladik. Birinchi navbatda sizlar bilan e qo'shimchamizni tushunib olamiz. E o'zi qana qo'shimcha, qana holatda ishlatiladi. Kelinglar buni misolda ko'rib chiqamiz. Demak, mana misollarni yozib oldik. E qo'shimchasining qonun qoidasini aytayapman. Diqqat qilib, kerak bo'lsa yozib olganinglar yaxshi. E qo'shimchamiz otlariga qo'shiladi. O'zbek tiliga ga hamda da ma'nolariga to'g'ri keladi. Qachonga, qachonda tarjima qilishni o'rganib olamiz. Agar biz yo'nalishga ishlatsak, agar biz joyga nisbatan ishlatsak, o'zbek tiliga ga deb tarjima qilamiz. Misol uchun maktabga, kasalxonaga, uyga, shunaqa joyga nisbatan tarjima qilsak ga deb tarjima qilamiz. Vaqtga nisbatan tarjima qilsak esa da deb tarjima qilamiz. Misol uchun soat nechida? Abed paytda, kelasi yilida, kelasi haftada, demak, vaqtga asoslangan so'zlar. Demak, shunaqa holatlarda esa da deb tarjima qilamiz. Xo'p, endi misollarni ko'rib chiqamiz. Odie kayo. Mana sizlarga aniq ko'rinish uchun qizil yozib qo'ydim. Chibe kayo. Birinchi holatda, demak, biz joyga nisbatan tarjima qilyapmiz, ya'ni ga misolida. Qayeriga ketyapsiz? Chibe kayo, uyga ketyapman. Bilamiz, mana bu kayo donniga xohlasanglar kommunika deysizlar ham bo'laveradi, to'g'rimi? To'g'ri. Javobda ham kayo donniga kommunika deysizlar ham bo'laveradi. Ma'no hech qachon buzilmaydi. Odie kayo, odie kommunika bir xil. O'tgan darsda takrorlab oldik-ya. Qayerga ketyapsiz? Uyga ketyapman. Demak, bu yerda yo'nalishga nisbatan aytilayotganimiz uchun, joyga nisbatan aytilayotganimiz uchun ga deb tarjima qildik. Xo'p, endi darsni ko'ramiz. Neil miyotshie mannayo. Neil achim ahobshie mannayo. Tarjimasi: ertaga soat nechida uchrashamiz? Ertaga ertalab soat 9da uchrashamiz. E'tibor beringlar, tarjimasini soat 9da deb. Birinchi mo shi qo'shimchasiga e'tibor beringlar. Shi qo'shimchamiz bu yerda qo'shimchaning mavzusini tushuntirib ketay. Shi qo'shimchamiz soatlarni aytganda qo'shiladigan ta qo'shimchasi. Misol uchun, aob shi 9, yodol shi 8, han shi soat 1 shunaqa aytiladi. Bizda o'zbek tilida soat so'zi avval aytiladi. Koreys tilida teskari, birinchi ot kelishi kerakligi tufayli sanoq sonsiz keladi, ya'ni ahob. Ondan keyin ta qo'shimchasi soatga nisbatan va bu yerda da. Ertaga soat nechida uchrashamiz? Ertaga ertalab soat 9da uchrashamiz. Mana bu yerda da deb tarjima qildi. Nimaga? Sababi oddiy. Biz biroz avval aytdikki, vaqtga nisbatan ishlatsak, vaqt so'zi ertalabda yoki bo'lsam abetda, kelasi yilida, kelasi haftada yoki mana qanaqadir soatda dedim bo'lsak, da deb tarjima qilamiz ekan. Demak, joyga nisbatan ga, vaqtga nisbatan esa da deb tarjima qilamiz. Tushundinglar? Demak, da keladi. Endi esa eso tushuntiraman, so'ng esa birga solishtiramiz. Xo'p, mana eso qo'shimchasini endi tushuntiraman. Kerakli bo'lgani uchun yozib qo'yganlar yaxshi. Eso qo'shimchamiz asosan joyga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni biror bir narsa biror bir narsada turganligini
ifodalovchi qo'shimchalar biri. Qaratis qo'shimchasi o'zbek tiliga da hamda dan ma'nolariga to'g'ri keladi. Misol uchun. Chonin chingudulhago churo kopishop eso mannayo. Tarjimasi. Men do'stlarim bilan odatda kafeda uchrashamiz. Qo'shimchalari qaranglar qanchalik? Bitta nin qo'shimchasi bor, dil qo'shimchasi bor, hago qo'shimchasi, demak, hozirgi qo'shimcha hamda ayo qo'shimchasi. Men do'stlar bilan hago o'tmaganmiz, demak, buni tarjimasi bilan deb tarjima qilinadi. Men do'stlar bilan odatda kafeda uchrashaman. Qayerda uchrashaman? Kafeda. Da deb tarjima qilinadi. Ko'rasizlarmi? Da. Xo'p, endi keyingisi. Odi eso vayo. Odi eso vayo. Takke eso vayo. Qayerdan kelyapsiz? Yoki kelyapsan? Endi siz deganingiz yaxshi. Maktabdan kelyapman. Demak, bu yerda tarjimamiz dan deb tarjima qilinadi. Qayerdan kelyapsiz? Maktabdan kelyapman. Bilamiz-a, biroz avval shuni turdim. Vayo bu ayo oyodan tashkil topgan. Xolasam men vayodi omnika desam ham bo'ladi, xurma shaklda. O desa omnika, qayerdan kelyapsiz desam ham bo'ladi. Hakki esa vayodi nima qilishim mumkin? Omnida deb berishim ham mumkin. Maktabdan kelaman, maktabdan kelaman. Bitta ma'no. Hech qanaqangi ma'no o'zgarmaydi. Xo'p, endi da dan deb tarjima qilib oldik. Xo'p, endi biz qachon edi, qachon esodi ishlatishimizni o'rganib olishimiz kerak. Sababi e qo'shimchasi ham da ma'nosi bor edi. Biz chalkashib qolishimiz mumkin-da, da'ni qayta ishlatib qo'yishimiz mumkin degan joyda. Shunda quyidagi holatlarda ishlatib birga olamiz. Misollar bilan ko'ramiz. Xo'p, qaranglar endi. Mana shu juda ham muhim joyi, e'tibor berib yozib olishlar kerak bo'ladi. Ya'ni e qo'shimchasi tarjimasi ga hamda da deb tarjima qildi-yu. U gada xo'p oson tarjima qildi. Joyga nisbatan, misol uchun qayerga yo'naltirayotgan bo'lsa, ga deb tarjima qilamiz, lekin dasini odam o'ylanib qoladi. Eso deb beramanmi, e deb beramanmi degan joyda qiynalib qoladi. Bunaqa joyda qanaqa bo'ladi? Demak, ko'rib chiqamiz. Qachonki siz biror bir narsada bor, biror bir narsada yo'q deydigan bo'lsangiz, shu holatlarda ko'proq e deb berasiz. Misol uchun odiye issoyo tarjimasi qayerda siz, qayerda bor. Mana bu issoyo so'zimizni tarjimasi faqat bor deb tarjima qilinmaydi. Joylashgan, turibdi deb tarjima ham qiladi. Odiye issoyo qayerda? Ha, qayerda bor deb tarjima qilmaysiz, qayerda? Pakke issoyo tashqarida. Agar mana bu gapni kimgadir yo'naltirib aytsangiz, insonga nisbatan qayerdasiz deb tarjima qilasiz. Narsa buyumga nisbat tarjima qilsangiz, qayerda deb tarjima qilinadi. Shunda agar bu gap insonga nisbatan yo'naltirilayotgan bo'lsa, pakka issoy, ya'ni tashqaridaman deyishingiz kerak. Albatta, mayka chonin, men yoki u deyish shart emas. Sababi ikki odamning suhbati bo'ladi. İkita adam demek, biri ikincisiye karab durur. Odissayo, palonchi dediyon bo'lsa, qayerdasiz, palonchi dediyon bo'lsa, tashqaridaman, pakka issoyo, ya'ni tashqaridaman. Demek, mana bu bor degan so'zimizda e qo'shimchamiz bu yerda ga emas, da deb tarjima qilinadi. Yoki boshqa misolda. Chonin asaka e issoyo. Va yoki sarayo desiz ham bo'ladi. Tarjimasi men asakadaman. Okay, chonin asaka e sarayo. Men asakada yashayman. Mana shu joyda ham e deb beramiz. Hech qachon eso deb berilmaydi. Asaka eso sarayo bo'lmaydi. Asaka e sarayo. Asakaning ichida men yashayman. Barobar narsaning ichida deydigan bo'lsangiz, ko'p hollarda e deb beriladi, eso deb emas. Tushundingizmi? Demak, men asakaga yashay borman emas, bor emas. Men asakada borman, asakadaman. Men asakada yashayman. Mana shu joylarda da deb tarjima qilinadi, edi. Eslab qolasizlar. O'zi aslida qaytaraman, e qo'shimchamiz ga da deb tarjima qilinadi. Joyga nisbatan, yo'naltirilgan bo'lsa, qayerga ketyapsiz yoki
bu yerga ketyapman, buni pochtani bu tomon yuborishim kerak deydigan bo'lsa ga deb tarjima qilinadi. Ha, endi sözümüz oxirida bor, yo'q yoki yashamoq so'zlari keladigan bo'lsa, bu yerda bo'ladi da deb tarjima qilinadi. Qayerdasiz? Tashqaridaman. Men Asakada yashayman. Men Asakadaman. Tushundinglarmi? Mana shu joyda esod emas, ede beriladi, ede. Mana misollarni ko'rib oldinglar. Xo'p, yaxshi. Shu va shunga o'xshagan qo'shimchalarni bahosa batafsil tushuntiramiz. To'g'ri, u bu qo'shimchalarni birdan tushunib ketmaydi. Birdan yangi o'quvchini hozir 100% to'liq holatda tushuntirib qo'ysangiz ham miyasi quyib ola olmaydi. Sababi har bir narsani tushunish uchun vaqt soat kerak. Qaysidir joyda xato bo'ladi, qaysidir joyda istisno tufayli tushunmovchilik bo'ladi. Shuning uchun men ham ba'zi bir joylarni yoritib bermayapmanki, agar men hozir hammasini batafsil tushuntiradigan bo'lsam, o'rganadigan siz kabi yangi o'quvchilar ehe, karasir juda ham qiyin ekan deb qo'l siltavarishi mumkin. Natijada tilga bo'lgan muhabbat, qiziqish so'lib qoladi. Shuning uchun har bir narsani me'yori yaxshi, me'yorida vaqt soatlar o'rgansanglar, inshaalloh qiynalmaysizlar. Vaqt soat keladi, gaplar orasida mana bitta ga deb tarjima qilinadi, mana bitta da bo'ladi. Sababi istisno orqali manaqa tarjima qilinadi, deyilganda o'quvchining saviyasi ashi darajaga yetganda, ha, demak manaqa bo'lar ekan deb tushunib ketadi. Lekin hozir ba'zi bir YouTube bu qo'shimchalarni yaxshiroq biladiganlar mana bu qo'shimcha javob yoritib bermadi deb o'ylashi mumkin. Bu to'g'ri, siz haqsiz. Ba'zi bir joylar yoritib bermadim, lekin degan joy bor. Sababi o'quvchining saviyasiga mos mavzularni yetarli joyinigina tushuntirish kerak. Undan oshig'ini tushuntiradigan bo'lsangiz, biroz avval aytganimdek, tilga bo'lgan muhabbat, qiziqish so'nib qoladi. Demak, sizlarga hozircha shuni o'zi yetadi, ya'ni yangi siz kabi o'rganayotganlar. Demak, sizlarga shu tariqa o'tayotgan darslarim yoqayotgan bo'lsa, kanalni qo'llab-quvvatlanglar, xohlagan summani tashlasanglar, albatta kanal rivoji uchun ishlatiladi. Darslar davom etadi. Va inshaalloh keyin darslarimizda bundan-da qiziq darslarni sodda, haq tilib aytganda dehqoncha qilib tushuntirishga harakat qilaman. Xohlasa keyin darslar ko'rishguncha sizlarni xayrlashib qolaman. Assalomu alaykum. Ne'ani yasayo.